onasiga holati yaxshi, bu tarafda esa bolasi. O'sha muddatidan oldin kelganda rostmadan oyoqlari yaxshi shakllangan yo'q, bitilgan. Bola ichkarida aylanib qoldi-da, sigirni umurtqa pog'onasiga, bolani umurtqa pog'onasi to'g'ri kelishi kerak. Bu naborot bunday aylanib qoldi. Umurtqa pog'onasi pastda bo'lib qoldi. Bu tarafda hech qanday to'playdi ekan o'sha hisobiga. Ichkarida yaxshigina suyuqlik yutgan, bir ichkari bosib qo'yganimizda salkam bir kesa suyuqlik chiqib ichidan. Bugun ikkinchi kun uzoqchani ahvoli ozgina og'irlashdi. Muddatidan oldin tug'ilganligi va organizmi yaxshigina suyuqlik yutganligini hisobiga o'zgarish bo'lmayapti. Duoda bo'lib turasizlar, leytinasi olinyapti. Onasiga ahvoli yaxshi, hozir bundan leytinasi olyapti. Onasiga esa kalsiy bo'lmay preparatdan qo'llanyapti. Tug'ruqdan keyingi parhez, tug'ruqdan oldingi parhez organizmda kalsiy kamayib ketganda qo'llaniladi. Hozirgi paytda sigirlarni o'rnidan turg'izishga zo'r yordam beradi. Hop. Sigir o'rnidan turishga harakat qilyapti. Hozir jarohatiga mana asidi spreyin sepib turiladi. Bu jarohat bitkazish bilan birgalikda bu yerga chiqaran pashsha chiyillarni tushirmaydi. Shunday hisobiga chiqaran pashsha chiyillar o'ldiriladi. Ket şey kadar var kelamiz. Evet. Prezident kadrodan keyin ko'cha bordi. Sen yoqqa bormagansan menimcha. Prezident qabridan keyin tepaga chiqib ketishmi o'tami? Bormagansan dedi. Nima bormaganman? Qayerda? Afrosiya bino bor-ku, choyxona tepada. Boshqa ko'cha u. O'shaning yonida to'g'ri ketishib Nasıl? Aşağıda o'tganman, o'tganman. Atrof daraxt bor. Katta boshingda borib, nimada borgansan? Skuterda. Uy o'ynaysan. Ne borgan? Nasıl aylanmaydi? Akam bor. Ben bordim. İki taraf ham qabriston. Bu shunaqa yangi tushib o'tiribdi-yu, abi tog' mana shunda issiq bo'ladi. Ya arbitga tushibdi. Endi Spartakda xristianlar qabristoni bor-ku, o'sha yerga kechasi nechilar qop-qorong'ida uchrabdi. Dastlab uchga o'tiribman. Bu tomon qabriston. Narida tosh yasalgan joylar bor, qabriston. Hech kim chiqmayapti. Telefon qilib ko'tarmadi telefonni. Amma yana bildim. Tirol ko'tarib havo debapti-da urga. Ya 10 minutlar ko'tarmagandan keyin qaytarib ketib olib berishimiz kerak o'qitdi. Telefon qildim, keyin ketib yozdim, shunday bo'ldi. Atmay bilasan dedi. Qancha yarim soatdan beri keyin olib ketdim. Qo'rqyapman, onasi orada daraxtlar shitirdi, qabriston daraxtlari. Hep böyle deyman. Qara iPhone davomlasa qanday chiqadi? Nima qilasiz? Rafat, Va qimirlamas. iPhone davomlasa manzara qanday chiqadi? Xuddi shu atmosfera ichida yuribman, kecha ko'rdingmi? iPhone allab aniq ekan videolarga. O chiroyli bo'lmagan odamni chiroyli ko'rsatdi iPhone. Agar tuyalarni любойni sindirmasangiz aksiya Voy, Yersga yetyapti. O'tgan safar bir akamiz o'ynab sindirgandilar. Bugun o'zim ketib turgan joyda mashinamni orqasidan urdilar. Nima deymiz? Alloh bergan ekan, Alloh yozgan ekan. Taqdirimiz. Xudo xolasa hammasi yaxshi ekan. Hammasi yaxshilikka siqilmaymiz. Bu eng muhimi jonga zarar qilmadi. Tuni bilasizmi?
festivali bo'lib o'tadi. Festivalda Chilonzorlar bag'rida Mustafa G'avo va Bekzatlar Zabirov qo'lida o'zilmas tomoshalar kutmoqda. O'zim ham ishonolmayapman. Ko'zlarimga ishonolmayapman. Rosti gapsin, ba'vada kelajak dizayneri chizgan bor. Bir 30 yil oldin chizib qo'ygan bor. Kelajakda chiqargan o'sha. Aka, alisizmi? Tabriklab qo'yasizlar. Kimni tabriklash kerak? Baraka topi, mana shu mashinalarni bosib yubordik. Shahar ko'chalarida o'xshab yurarkan. Bir taxminan 3 yil oldin aynan shu mashinalar obzor qilganimda ichiga o'tirganim o'zida mazam ochgandi. Bu yonida turganim o'zida qaltirab hayajonlanib ketganman-da. Hozir buni haydab ko'rdim. Qanday ovozim olishim kerak dedim. Va shunga inshaalloh harakat qildik va bosib yubordik. Bismillah. Yaxshi kunlarga haydaylik. Sizlar pulni yaxshi kunlarga ishlating. O'zi qanaqadir bo'lsa, yana kelib sotuvdan baraka Bemalol qaytaringlar. Qanday bemaydi? Qachongacha? O'zim ham ishonolmayapman. Ko'zlarimga ishonolmayapman. Ha, Rosti ko'raman. gapsin, Tegimli aka. Real gazetdagi yetmasdi. Teramon Navoiy davlat xizmatlarini ishlash uy tomonda joylashgan yo'qchilik qilsa kerak. Ayıp sesin.